Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Mana chorva xavsida arzonchi aykani lider mollari keldi, hurmatli do'stlar. Va'da qilganimizda 33 ta molimiz kirib keldi, hurmatli do'stlar. Chevrolet'da mana shu obuna bo'lib qolishlarni so'rab qolamiz. Chorva xavsida arzonchi aykani fermasidan, hurmatli do'stlar. Mana birinchi qoringi bo'g'oz variantlari. Erkak bolalar mana, mana hurmatli do'stlar. Qizmi, kichikmi bo'ldi? Orasida hurmatli do'stlar. Mana anaqa buzoqlarimiz ham bor, hurmatli do'stlar, sotiladi. Nemis variantida. Hindistonda. Mana hurmatli do'stlar, arzonchi ekani toylari. Cho'jam. Mana hurmatli do'stlar. Toyimizda 1.5 yosh bo'ldi. 1.5 yosh. Chistik qirg'iz formadan mana, hurmatli do'stlar. Qirg'izdan kelgan sotiladi, hurmatli do'stlar. Ishqiboziga faqat. Mana hurmatli do'stlar. 20 million so'm kelib ko'rib orasida shotdi. Mana hurmatli do'stlar, arzonchi aykani fermasida mana ertalab dunyoga keldilar. Erki, hurmatli do'stlar. Mana sigirni o'zini ko'rib turibsiz, nemis variantida. Chevrolet hurmatli do'stlar, 33 ta sigirimiz bor. Mana hurmatli do'stlar. Birinchi qoringi. Dev mollardan mana hurmatli do'stlar. Korobkalarni qaraylik, bichimi. Mollar hozir kirib keldi, hurmatli do'stlar, hozir. Mana hurmatli do'stlar. 30 litr suv bergan ikkinchi qoringa, hurmatli do'stlar. Shikob mollardan. Chevrolet, hurmatli do'stlar. Mana 16 million so'm, hurmatli do'stlar. Taqalgan narxi. Esimda borini aytib turamiz, hurmatli do'stlar. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Ko'rasizlar, hurmatli do'stlar. Mana 20 ta suv beramiz buni ham. Sigirlarni hurmatli do'stlar, chempionlari kelgan arzon chakaga. Mana hurmatli do'stlar. Sigirlarni liderlari. Molla charchoqda, hali charchoq chiqmadi, bitta-bitta yotib turishi kerak. Qizmi bu, kiyikmi bu deganlardan. Cho'jan ortib kel. Bitta kallangni ko'rsatib qo'y. Ana hurmatli do'stlar. Birinchi qoringa. Bitta aylantirib oldi shu yerda mashmolni. Bitta aylantirib. Mana hurmatli do'stlar, 22 million so'm. Mana 22 million hurmatli do'stlar. 21 ga ham qo'yib beramiz. Hammasi tug'gan, yangi tug'gan variantlardan hurmatli do'stlar, ko'rasizlar. Juda ham mollarimizni ko'p, 33 ta mol keldi. Ko'ruyam, shu yoqqanini gapirasizlar. Mana bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlar. Chorva xavsida, hurmatli do'stlar. Mana bolalarga maslahat beringlar, 23 ta suti bor sigirni onasini. Kelganingizda tepasida gaplashib olamiz, qanaqa boqish, nima? Nima yeydi, nima ichadi, hurmatli do'stlar. Mana mollar orqasini ham qarab o'tinglar. U 4 sonlar ham qolib ketdi, hurmatli do'stlar. 10 son bo'lib ketdi. Mana 23 million so'mdan simmentallar, hurmatli do'stlar, arzonchi ekani fermasida. Mana mana shu sigirimiz, hurmatli do'stlar, 14 million so'm, 4 oylik bo'g'oz, 14 million so'm, hurmatli do'stlar. Mana molni korobkasiga ahamiyat beringlar, hurmatli do'stlar, zagonda ham 2 dona molimiz yuribdi. Mana hurmatli do'stlar, o'zingizlar baho beraveringlar. 20 kun, 25 kun bor tug'ishiga. Mana hurmatli do'stlar. Sekin-sekin bitta-bitta olib kirib boylayapmiz, hurmatli do'stlar. Molni liderlari kelgan. 33 ta mol bor, tanlab ko'rib yoqqanini olasiz, hurmatli do'stlar. Mana mollarimiz. Mana xohlagan variantingizdan. Xohlasanglar tug'ganlardan, xohlasanglar 2-3 kunda tug'adigan variantlardan, hurmatli do'stlar.
Mualli şimpiyonları geldi, gelir aslında. Bu tuğgan variantlar hürmetli dostlar. Bana 25 litre sütge veriyorum ben şimdi. Birinci karın ki benim. Şoklarını hem kurşildim mümkün. Musafir yürüdürgen okyalarımıza, akyalarımıza, arzancı akyanı firmasından Allah'a da salamlayımıza. Doğada boğuruyla, paddeşkede boğuruyla hürmetli dostlar. Like yayamazsınızlar. Çorba havuzki abone buluş esilden çıkmasın hürmetli dostlar. Arzancı akyanı lider malları Çorba havuzda çıkadı. Sağ boğuluyla. Salomat bo'linglar, yaxshilikni ko'rishlar. Alloh nasib qilsin, ozgina vaqtimiz ekan, sababi sigrimiz ko'p, ishimiz ham ozgina ko'proq. Sizlar bilan shu yerda xayrlashamiz, o'g'lmay do'stlar. Rossiyadan turib telefon qilganligi 1 million ketganimiz bor. Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, hamma davlat chet yurda yurgan, davlatda yurgan aka-ukalarimizga 1 million so'mdan ketganimiz bor, hurmatli do'stlar. Musofirda yurganlarni hurmat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hurmatli do'stlar.